Pul baxt olib keladi. Pul baxt. Uchta savol beraman dedingiz, 10ta bo'lib ketyapti-yu. Ye, assalomu alaykum. Akani ko'rib qoldik. Alaykum assalom. Mashinangizni ko'rdim. Oldingi Qalaysiz? safar boshqacha mashina dedingiz. Ha, bu endi mana shu o'zimniki. Mashinangiz zo'r, ya'ni ish qilasiz, aktyorsiz, lekin boshqa ishlar. Bilasiz. Qo'shiq ham kuylab yubordik. Qo'shiq ham aytordingiz. Ha. Xo'p, aka, tik savollar bor emas, uchta savol bor. Xo'p. Sizni eng mashhur qilgan film? Bizni mashhur qilgan film, xudo xolisa, Sarvinoz. Ha, Sarvinoz bo'ladi. Sarvinoz. Shahzoda bilan bir paytlar o'ynaganmiz. Oxirgi o'ynagan kinoyingiz qaysi bo'ldi, aka? Agar serialdan oladigan bo'lsak, Alfons, badiiy filmdan Uch qahramon. Uch qahramon. Kim bilan sizga o'ynash qulay? Kimni, ya'ni, iste'dodli deb bilasiz, aka? Endi unaqa aktrisalar bizada juda ham ko'p, talantli aktrisalar, lekin nima deyman, eng yoqadigani filmda партнёр sifatida tushadi-da. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Dilnoza Kubayeva, Shahzoda, Zilola Musayeva. Zo'r aktrisamiz bor, teatrda ishlaydi, Hamza teatrida, Milliy teatrda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan aktrisa Shodiya To'xtayeva. Hozirgi familiyalarini bilmayman-u, Shodiya To'xtayeva. Aktyorlarni gapirmadingiz. Aktyorlar endi kim? Shu o'zimizni o'rtoqlarimizda Bobur Yo'ldoshev, Adis Rajabov, Alisher Uzoqov. Ha, ular ham juda ham Ha. anaqa. Xo'p. Aka, nechi pul sarflaysiz kuniga? Kuniga? Yo'q, bilmayman. To'g'risini aytayim, hisoblamayman. Rostdan. Rostdan hisoblamayman. Hisoblayman. Yo'q, barakasi uchun. Pul baxt olib keladi? Pul baxt bilmadim. Hali yashashimizga xudo xohlasa endi ancha bor-u. Hali yoshimiz. To'g'risini aytsam, bilmayman. Nima oldingiz oxirgi marta qimmatbaho? Qimmatbaho? Yo'q, boya qarang, uchta savol beraman dedingiz, 10ta bo'lib ketyapti-yu. Kinoda savol berdim, endi o'zimni shaxsiy. Ha, shaxsiymi? Qimmatbaho. Telefon oldim. 16. 16. Futbolga ham zo'r ekan. Rostdanmi? Kiyinasiz. To'g'risini aytavering, bozorda. Mana bozordan kiyinaman. Okey, yoshlarga maslahat bera oling shu. Yoshlarga shu, umidini uzmasin, inshaalloh, mehnat qilsin, astoydil kitob o'qib rivojlanish kerak, oldinga qarab intilaverish kerak. Rahmat, aka, kattakon. Sog' bo'ling. Hop, bizani ham chaqiring kinolarga, aka. Xudo xohlasa chaqiraman. Rahmat.